Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Sizlarni mobil dilerlar uchun ishlab chiqarilgan Android ilovalarini tarqatishga hamkorlikka taklif qilamiz. Respublikamiz hududi bo'ylab ko'plab mobil dilerlar shoxobchalari mavjud. Tadbirkorlar o'z ilovalarga ega bo'lishni xohlashadi, lekin kimga, qay tarzda, qachon murojaat qilishni bilishmaydi. Aynan mana shu damda siz bizning Android ilovalarimiz bilan borib, ularni og'irlarini yengil qiling. Bizneslarni rivojiga hissangizni qo'shing va siz ham daromadga ega bo'ling. Rasmiy saytimiz orqali Android ilovalarini ko'rib, o'rganib chiqing. Batafsil hamkorlik haqidagi ma'lumotlar uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Biz sizlarni hamkorlikda kutib qolamiz.